Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, akalar, ukalar, opa singillar, sog'misiz, salomatmisiz, do'stlar. Sizlarga somsaxonani arzon joyini topib qo'ydim. Tavsiya qilaman. 3 xil, 4 xil somsa qilinadi ekan bu yerda. Hozir sizlarga somsachi ukamizdan chiroyli qilib narxlarini tushirib ko'rsatib beramiz. Vay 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 vay. Odamni baxri dili ochilib ketdi. Ishtahasi yana ochilib ketdi. Bitta kartoshka, ikkita go'sht. 10 minglik go'sht beramiz. 30 ming bo'ladi. Do'stlar, haq tilida aytganda Surxonpostga, ya'ni ikkinchi bo'limdamiz bizlar. Ahmad Yassaviy jome masjidini shundoqqina ro'parasida joylashgan. Kelaverasiz. Jiyan, somsani narxi nechi puldan? Obunachilarimizga qiziq, narxini aytmabsiz. Qarang, tomchilari 10 mingdan, Ha? mana uchburchak kattalari 15 mingdan. Ha. Bu yoqdagi uchburchak maydalari kartoshkali 5 Kartoshkali mingdan. 5000 so'm. Hurmatli kuzatuvchilar, dastlabki xizmat ham mavjud ekan. Mana shu yaqin atrofdagi mahallalarga 5 ta, 4 ta mahallaga dastlabki xizmat qilib beradi ekan. Xo'jaqishloq mahallasiga, Mingchinor mahallasiga, Paloq yulduzi, Kunchiqish mahallasi hamda Uyas mahallalariga dastlabki xizmatlari bor. Kelaverasiz, barchangizni kutib qolamiz. Xudo xohlasa uyaltirmaydi somsalar.